Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vela akıbatu lilmuttakin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed as-sadiqil va'dil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediler: Kullu mevludin yuladu alal fitra. Her bir bola, Resulullah dediler, aslında her bir bola tabiatan sog'lom musulmon tug'ilgaydir. Ya'ni islom fitrati bilan dunyoga keladi. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunasiranihi aw yumajisanihi. Keyin ota-onasi uni istasa yahudi qilg'aydir, istasa nasoro qilg'aydir, istasa majusi qilg'aydir. Har birta tug'ilgan bola qaysi millat vakili bo'lishidan qat'i nazar, ota-onasi qaysi din, qaysi millat vakili bo'lishidan qat'i nazar musulmon bo'lib tug'iladi. Islom tabiati bilan tug'iladi. Kamasalil bahimati tuntajul bahima hal taro fiha jad'a. Payg'ambarimiz aytadilar, xuddi kamchiliksiz tug'ilgan hayvon bolasining dumi, qulog'i yoki shoxini qirqishgandek, birorta buzoqni qulog'i yoki dumi kesilgan holda tug'ilganini ko'rganmisizlar? Hayvon tug'ilsa sog'lom tug'iladi. Keyin uni odamlar dumini qirqiydi, qulog'ini qirqiydi yoki shoxini kesadi. Xuddi shunga o'xshagandek, tug'ilgan farzand pokiza islom tabiatida dunyoga keladi. Keyin ota-onasi nima qilsa, shu ota-onasi qiladi. Nasroniy qilgan o'zi, majusi qilgan o'zi. Demak, tug'ilgan chaqaloq o'zini yaralishida 100% shariatga muvofiq holda tug'iladi. Ammo otalar kimidir mana shu pokiza fitratida saqlab qolib, iymoniy tarbiya bilan uni yuksaltiradi. Endi kimdi uni kufr yoki ma'siyatga tortib ketadi. Hadisda e'tibor bergan bo'lsangiz, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yahudi qiladi, nasroniy qiladi, majusi qilib yuboradi dedi. Musulmon qilib yuboradi demadi. Nima uchun? Chunki o'zi tug'ilishidan o'zi bu musulmon bo'lib dunyoga keladi. Chunki fitrat tabiat Alloh taolay bergan islom fitrati edi. Astag'fir billah. Fa aqim wajhaka lid-din hanifa. Fitrat Allohi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah. Zalika ad-dinul qayyim. Zalika ad-dinul qayyim walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Bas ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, o'zingizni doimo to'g'ri bo'lgan dinda, islomda tuting. Alloh insonlarni yaratgan tabiiy xilqatni saqlangiz. Allohning yaratishi o'zgartirilmas. Eng to'g'ri din mana shudir. Lekin odamlarning ko'plari buni bilmasdi. Bola dunyoga keldi. Aql shuni topdi. To balog'atga yetgunga qadar shu farzandni har bitta so'zi, har bitta sakanoti harakatiga otasi mas'ul bo'ladi. Chunki bolani bir ko'chatga o'xshatdik. Ekib qo'ysangiz o'saveradi. Qarasangiz ham o'saveradi, qaramasangiz ham o'saveradi. Xuddi shunga o'xshagandek balani topib ko'chaga tashlab qo'yadigan bo'lsangiz o'saveradi. Qarasangiz ham o'sadi, qaramasangiz ham o'sadi. Imom G'azzoli shunday deydi. Yosh bola otasi ota-onasining qo'lidagi omonat. Yosh bola ota-onasining qo'lidagi omonatdir. Uning qalbi pokiza gavhar kabi bo'ladi. Agar u yaxshilikka o'rgatilsa, yaxshilikka odatlantirilsa, mana shu narsa bilan ulg'ayadi va dunyo va oxiratda saodatga erishadi. Agar yomonlikka odatlantirilsa, xuddi hayvonlar kabi o'z holiga tashlab qo'yilsa, baxtsiz bo'lib katta bo'ladi. Ikki dunyoda shaqovat yetishadi. Endi hayvondan maqsad uni semirtirib sotish. Endi odamdanchi uni maqsad yegizib katta qilib qo'yishlik emas-da ho'kizdek qilib. Ota-ona yeyishiga, ichishiga, kiyimiga qanchalik e'tibor berayotgan bo'lsa, taqqoslab qarasangiz, tarbiyasiga e'tibor berayotganligini deyarli hech kim qaramayotgandek bo'lib qoladi. Gashga tugadimi? Yo'q, tugadimi? Oldindan harakatini qilamiz. Yo'q, tugadi, go'sht tugadi, boshqa narsa. Ammo tarbiyasi bilan birodarlar ishimiz yo'q. Mana ko'cha-ko'yda o'tib qolasan, bir esini tanigan, tanimagan bolalar shunaqa gaplarni gapiradi. Uyatganingdan qizarib ketasan. Qayerdan oldi shu gapni bolalar? Hech qachon otasidan yoki onasidan o'rgangan emas. Qayerdan oldi? Ko'chadan oldi. Bu otasi bormi buni?
Agar bo'lsa nima qilib yuribdi degan savol tug'iladi o'z-o'zida. Birodarlar, yosh bola bolalik davrida qalbi oppoq varaqday bo'ladi. Muallimlar haqida dars qilganimizda aytganmiz. Muallimlar juda ham bir yelkalarda katta bir mas'uliyat, omonat bor. Ular qo'llaridagi qalamlar bilan oppoq varaqqa o'xshagan yosh bolalarning qalbiga o'zlari xohlagan naqshni chizadi. Sizni bolangizga tarbiya berayotgan odam qo'li tekkiz bo'lsa, naqshda chiroyli chizsa, chiroyli bir surat chiqadi. Illo manday qilib qo'yadi, xolos minasa chiqadi. Shuning uchun birodarlar, farzandlarini tarbiyaga berayotgan ota-onalar qayoqqa berayotganingizni bir qarab qo'yinglar. Balog'at yetmagan farzandlarini uzoq yurtlarga, Allohni tanimaydigan, din diyonatdan uzoq bo'lgan yurtlarga, dinsizlarni qo'liga tarbiyaga jo'natayotganlar, hushyor bo'linglar. Chunki aytdik, farzand hali balog'at yetmasdan turib, aytgan so'ziga, qilgan ishiga ota mas'ul bo'ladi. Falon joyga borsa tilni o'rganadi, falon joyga borsa dunyoviy madaniyatni o'rganib keladi. Yaxshi. Yaxshi o'rganishni kerak, ammo undan avval nimani o'rgatishni kerak edi? Musulmon ota birinchi o'rinda Allohni tanitardi farzandiga. Payg'ambarni tanitardi, dinini tanitardi. Undan keyin boshqa narsani ta'lim berish kerak edi. Ammo ayrim holatlarda umuman o'zi ota-onada din yo'q, bu ham yetmagandek, o'zini dinsiz bo'lgan yetmagandek. Umuman kofir bo'lgan, musulmonlarga bir turish tutmishi teskari bo'lgan odamlarning qo'liga yosh bolasini olib borib topshirib qo'yadi. Nima bo'ladi endi bu bola? Demak, birodarlar, inson bolasi tirik ekan, tarbiyada qo'ygan xatolarini tuzlashlikka hali imkoniyat bor. Hali tirik ekanmizmi? Tarbiya qilishlik imkoniyatimiz bor, fursatimiz bor. Faqat mana shu narsaga bir diqqat qilaylik, e'tibor beraylik. Bir oy sabr qilasa, Ramazon o'tib ketadi. Bir oy sabr qilsa o'tib ketadi. Ha bir boring bir 5 kun sabr qilasiz, haj amallari ham o'tib ketadi. Ammo bola tarbiyasiga juda bir uzoq vaqt sabr kerak bo'ladi. Sabri yo'q odam bola tarbiyasi bilan shug'ullana olmaydi. Bugungi darsimiz birodarlar 5-chi dars bo'lyapti. Bugun axloqiy tarbiya haqida gaplashamiz. Avvalgi darslarimizda iymoniy tarbiya haqida so'z olib bordik. Musulmon ota-ona bolasiga birinchi navbatda o'rgatish kerak bo'lgan narsa bu Robbisi edi. Payg'ambarini tanitish kerak edi. Robbisini va payg'ambarini hamma narsadan avval yaxshi ko'rish kerakligini o'rgatishligi kerak edi. Avvalgi darslarda ma'lum bo'ldi, otalik ulkan mas'uliyat ekan. Mana endi axloqiy tarbiya haqida so'z yuritamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'rashganlarida maddin, din nima? Rasululloh javob berdilar, husnul xuluq. Boshqa hadislarda al-iymanu husnul xuluq dedilar. Din go'zal xulq. Iymon go'zal xulq. Agar birodarlar, axloq ko'tarilib ketsa odamlar orasida, din ko'tarilib ketadi. Axloq yo'q bo'lsa, din yo'q bo'ladi. Bunga dalolat qiladigan hadislar juda ham ko'p. Oddiy misol. Zo'r Qur'on o'qib beradigan bola bo'lishi mumkin. Ammo axloqi chatoq bo'lsa, hech kim bunaqa bo'lishni xohlamaydi. Qoy dedi, xulqi chatoq ekan. Endi boya aytgandek johil bo'lishi mumkin ibodatdan, itoatdan uzoq, lekin xulqi chiroyli bo'lsa shu odam yaxshi ko'raveradi hamma. Demak, birodarlar, din bu go'zal xulq. Agar axloq ko'tarilsa, hamma xayriyatlar ko'tarilib ketadi. Har bir musulmon ota o'zini farzandiga go'zal xulqlarni o'rgatishligi lozim bo'ladi. Sahl ibn Abdulloh Tustari shunday deydi. Bu kishi bir ulug' orif olimlardan bo'lgan. 3 yoshli bola ekanman, kechqurun uyg'onib, tog'am Muhammad ibn Sivorni qiyomil laylda turganiga guvoh bo'lib qoladi. 3 yoshar bola. Kunlarning birida tog'am menga seni yaratgan zotni eslamaysanmi? Zikr qilmaysanmi dedi. Qanday qilib zikr qilaman? Tog'am aytdi, to'shagingga yotib, tilingni qimillatmasdan 3 marta Allohumma ayy,
Allahu nazirun iley, Allahu shahidi. Allah men bilan birga, menga qarab turibdi. Allah mening guvohim degin. Tilingni qimillatmasdan. Tilingni qimillatma. Diling bilan aytib qo'ysang bo'ldi. Men bu ishni 3 kecha qildim, so'ngra tog'amga aytdim. 3 kun aytdi, odob bo'lib qoldi. Tog'am endi shu so'zlarni 7 martadan qaytardi. Buni ham qaytardi. Yotadi, tilini qimillatmasdan 7 marta Allohu ma'i, Allohu nazirun ilay, Allohu shohidi. Alloh men bilan birga, Alloh menga qarab turibdi, Alloh mening guvohim. 7 martadan aytdi, tog'asi 11 martadan aytdi. Oz-ozdan, sekin-sekin, lekin davomiy. Oz-ozdan, sekin-sekin, lekin davomiy. Uch aytadi, uchinchi kechada deydi, mana shu 11 martadan aytayotganim uchinchi kechasida meni qalbimga zikrning muhabbati kirib qoldi. Alloh bu muhabbatni bergandan keyin inson endi bu zikrdan ajralmaydi. Bir yil o'tdi. 11 martadan aytib yurdi bu kishi. Tog'am aytdi, qabrga kirguningcha men o'rgatgan narsada davomiy bo'l. Chunki bu narsa senga ikki dunyoda foyda keltiradi dedi. Shu kalimalarni aytib yuraverdim, zikrni halovatini qalbimda doim ekanligini ko'rdim. So'ngra tog'am aytdi, "Ey sahil, Alloh kim bilan birga bo'lsa, Alloh kimga nazar solib turgan bo'lsa, Alloh uning shohidi bo'lsa, bu kishi gunoh qiladimi?" dedi. Alloh sen bilan. Alloh qarab turibdi. Alloh guvoh senga. Shuni his qilsang, gunoh qilasanmi? Gunohlardan ehtiyot bo'l dedi. Qaytaramiz. Ozgina tartibli, lekin davomiy bo'lgan ishdan natija bo'ldi. Biz bir kayfiyatimiz kelganda bir narsalarni o'rgatamiz, o'tirib olamiz. Duo o'rgataman. Ikkita duoni shart o'rgatasiz. Bu 4-chi kun yo'q. Shuning uchun Alloh taologa mahbub amal qaysi edi? Ozroq bo'lsa ham davomli bo'lgani edi. Qarang uslubdi. Tilingni ham qimillatma bolam deyapti. Tilingni ham qimillatma deyapti. Lekin asta-sekinlik bilan bu narsa o'zini samarasini berdi va mana shu iymoniy tarbiya sababli Sahib ibn Abdulloh ulug' orif olimlardan bo'lib yetishdi. Hayot birodarlar faqat iymon bilan salohiyatli bo'ladi. Juda ko'p ulug' insonlarning so'ziga quloq solsangiz, hayotda bir ma'lum bir martabalarga erishgan odamlarga quloq solsangiz, meni shu holatga yetishimga otam sabab bo'lgan. Ki onam rahmatli shunday bo'lishimga sabab bo'lgan. Kimidir tog'asi, kimidir amakisi. Kimdir sabab bo'lgan. Shu odamga shunaqa tarbiya berishlikni tog'asi, onasi yoki xolasiga Alloh diliga soldi. Agar siz qalbingizga farzandingizni, ukangizni, jiyaningiz yoki shogirdingizni tarbiya qilishlik degan narsani Alloh joylab qo'yibdimi? Allohning katta fazli marhamati bo'lsin sizga. Qaytarib aytamiz. Bitta farzandga tarbiya berishlikni Alloh qalbingizga ilhomini solib qo'yibdimi? Alloh sizga katta fazlini ko'rsatibdi. Chunki aytib o'tgan darsimizda alhamdini o'rgatib qo'ying. Alhamdini o'rgatib qo'ying. Umri davomida necha ming marta o'qiydi, necha million marta o'qiydi. Sizga ajr bor. Iymon, axloq. Qaraylar, hali biz aqliy tarbiyani gapirmadik. Jismoniy tarbiyani gapirmadik. Ruhiy tarbiyani gapirmadik. Biz faqat iymoniy tarbiyani gapirdik, mana endi axloqiy tarbiyaga o'tdik. Insonni hayotda boshqarib turadigan narsa iymon bo'lmasa, bu odamdan lug'oy narsani kutsa bo'ladi. Iymonli odamdan yaxshilikni kutsa bo'ladi, ammo iymondan uzoq odamdan lug'oy narsani kutsa bo'ladi. Agar hayotda kishini istaklarini, xohishlarini chegaralab turadigan narsasi bo'lmasa, uni insofga chaqirib turadigan bir o'lchovi bo'lmasa, bu katta musibat. Ammo agar iymoni bo'lsa inson, iymon uni xohishlarini chegaralab turadi. Xohishlarini chegaralab turadi. Agar kishida iymon bo'lsa, yoshligidan singdirilsa bu iymon, Allohdan qo'rqadi. Birodar haqqini yemaydi. Odamlarga zulm qilmaydi. Qachondan o'rgatilsa, yoshligidan o'rgatilsa. Bunaqa odam bilan muomala qilish insonga huzur bag'ishlaydi. Endi albatta
imonli, e'tiqodli bo'lgan odamlarda orasida yashash bilan iymon e'tiqoddan uzoq bo'lganlar orasida yashashida albatta katta farqi bor. Uchta narsaga ishonmay turib bir insonda axloq bo'lmas ekan. Uchta narsaga e'tiqod qilmay turib, uchta narsaga ishonmay turib inson axloqli bo'la olmas ekan. Nima u narsalar? Birinchisi, Allohning borligiga ishonishligi kerak. O'lgandan keyin abadiy hayotni borligiga ishonishligi kerak. O'limidan keyin hisob-kitobni borligiga ishonishligi kerak. Mo'min odamda bo'ladi degan axloq bo'ladi. Demak kishi Allohga ishonmasa, o'lgandan keyin hayot borligiga ishonmasa, o'lgandan keyin hisob-kitob borligiga ishonmasa, bu odamda axloq bo'lmaydi. Axloq bo'lmaydi, u qo'rquv bo'ladi. Qo'rquv ishtirobdan yoki jazodan, qamoqdan qo'rqib turib inson tiyiladi. Ammo bu yerga uchta narsaga e'tiqod qilgan odamdagi narsa haqiqiy xulq. Chunki hech kim ko'rmagan joyda ham bu bir xil yura oladi. Axloq ta'rif haqida shunday deyiladi. Axloq avvalida mashaqqatli bo'ladi. Keyin vaqt o'tishi bilan rohatga aylanadi. Tahorat qilish boshida qiyin bo'lgani va tahorat olib kelsa, suv ko'tarib kirish noqulay bo'lgan. Axloq avvalida mashaqqat bo'ladi, ammo keyin rohatga aylanadi. Namoz o'qishlik mashaqqat bo'lgan, keyin rohatga aylandimi? Roza tutishlik avvalida mashaqqat bo'ladi, keyin rohatga aylanadimi? Zakot berishlik qiynalib topgan pulingizdan avvaliga qiynanib yurib berasiz. Voy, zakot berdingmi? Yo'q, bermaysan, boysan. Boshida qiynanib berasiz, ammo keyin berayotganda qanaqa bo'ladi? Demak, birodarlar, bolalarimizga xulqni, axloqni yoshligidan o'rgatsak, boshida ozgina mashaqqat bo'ladi, keyin huzurga aylanib qoladi. Demak, qoida eslab qolamiz. Axloq avvalida mashaqqat bo'ladi, ammo keyin bu huzurga aylanadi. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ Sabr va salot, sabr va namoz bilan madad so'ranglar. Albatta u namoz o'qishlik og'ir ishdir. Magar robbilaridan qo'rqadigan kishilarga og'ir emasdir. Namozni Alloh taolo og'ir ish deyapti. Sezasizmi namoz og'irligini? Namozxonlar sezadimi namoz og'irligini? Nimaga sezmaydi? Chunki axloq qaylanib bo'ldi-da bu. Aksincha namoz o'qiy olmasangiz yuragi siqilib qoladi. Shom o'tib ketdi. Asr o'tib ketyapti. Endi namozga beparvo emasiz. Ikkita namoz qazo bo'ldi. Farq bo'lmayapti uchta namoz. Demak, hali namozsiz uchun axloqqa aylangani yo'q. Albatta namoz og'ir narsa deyapti Alloh taolo. Faqat axloqli bo'lgan, sabrli bo'lgan, Allohdan qo'rqadigan kishilarga mashaqqat emas. So'rang o'zingizdan, namoz o'qib men qiynalamanmi yo'qmi? Qiynalamiz mi yo'qmi? Avvalida kishi gunohdan Allohdan qo'rqib o'zini tiysa, axloq darajasiga ko'tarilgandan keyin nafratlanib tiyiladi. Yigit ko'zini ko'chada o'tib ketayotgan ayrim bir ko'rinishlardan majbur qilib tiyadi, qiyin bo'ladi boshida, ammo keyinchalik ko'z o'z-o'zidan qaytaveradi. Harom bo'lgan majlisda turib ketishlik avvalgi qiyin bo'ladi, ichkiliklar bor majlisda. Ammo keyinchalik bu axloq darajasi ko'tarilsa, ikkilamasdan shart turib ketadi. Yolg'on gapirib turib, qo'lidagi molini zo'r pulga o'tkazish imkoniyati bo'lib turgan paytda avvalgi qiylanib bu narsaga amal qilgan bo'lsa, keyinchalik ikkilanmaydi. Mana ishni qilaylik, moncha foiz foyda qolar ekan desa, o'ylanib ham o'tirmaydi. Chunki nima bo'ldi bu? Axloq darajasi ko'tarildi. Qaysi gunohni osonlik bilan tark qilayotgan bo'lsak, demak mana shu narsa biz uchun axloq darajasi ko'tarildi. Endi qaysi narsani o'zimizni qiyinchilik bilan tiyayotgan bo'lsak, demak hali buni bo'lmadi, axloq darajasi ko'tarilmadi. Insonlardagi tabiatlar, xarakterlar. Agar palonchi iymonli bo'lmaganida mash xarakter bilan juda rasvo odam bo'ladi, chunki xarakteri chatoq shu odam.
şu iman var, iman uşak durdu buna da koyarsın. Adamlardaki karakterler. Uhud dağı ondan cillip tutarsa işaniler, özü cilliyle. Ama bir adamın saciyeti, karakteri özgürlük tutarsa işaniler değil. Ömer ibn Hattab raziyallahu anh, o şicaatlik, kuvvetlik bir ot adam boyan karakteri, İslam'a girgen diyen şülgüce kaldı. Fakat İslam terbiyeledi. Osman ibn Affan, halim, mülayim adamıdır. İslam'a girgen de halim, mülayimlikçe kaldı. İslam terbiyeledi. Hemenimizin karakterimiz buradalar, saciyetimiz harkıl. Ama bana şu karakterler İslam bilen terbiyelenmese, insanla hareketi alıp baladı. Ayrım kişiler buladı, bana nafs ulamalarının fikriye göre, adamlar törkül tabiatlı buladı. Saciyetini türler. Birincisi, asabi deyilirken Araplara da bu küşlü tabiatlı insanlar, liderlik hususiyeti bu. Bu, buna kadar tabiat egesi, eğer onda iman bulmasa, hükümran buluşlukke daim intiladı. Başkalarını boyu sündürüşlükke, onlarca kahır körsatçılıkke mail buladı. Eğer iman bulsa, onu başkaladı. Eğer bana şimdi küçük tabiatlı insanla iman cilalamasa buradalar, yeryüzünde zulüm zoramayı tarikatı bir adı yanan var. İkinci taifedeki insanlar, şahvani tabiatlı kişiler. Buna adam özünü şahvatıya tamamı boyun sünge adam var. Gama hatunlar, gama zina, fahş, safa, gama avukat. İkinci taife demek, şahvani kişi, özünü, nefsi, nimeni harasa şunu kılar adı adam. Şahvatıge birliken adam. Üçüncüsü, bu bana şu nefs alımlarının sözü, şeytani tabiatlı kişiler buladı. Bu adamlar kimler? Adamlar ki, aziyet yetkizişliği bilen avar. Şundan huzur alır. Adamlar da orası ki, rahnes olsa, geptaşsa, müşküle payda okusa. Vahalan ki, bana şu işten payda yok bunge. Yani ikide konkurenti birbirine uğruşturup koysa şunu aldık. Bu ya da o zaman biznesin de güzel. Ama bu şuna kadar adam ki adamlarda ortasında neza salı bir arada şunu özüden huzur aladı. Onun arkasından bana geçken bir menfaati yok. Bu şeytani tabiatlı kişi. Törtüncü taife bu tentek tabiatlı kişi. Bu ucak adam ki bağırıyam yokuyam bir kıl boyun adam. Bar basa barlığı bilinmeydi, yok basa yokluğu bilinmeydi. Özünün müstakil fikri, müstakil onun yok hayatta. Köpçeliği ne dese bizden. Maş en yamanı maş. Hususan oğul balı geçirdi böyle yaraşmıyor yanlarsın. Nah doğru basa özünün fikriyim basa. Buzuk basa özünün bir düşünceyim basa. Çünkü düşünceyim buzuk basa tuzatsa bala dedi. Zanaş barakan düşünce. Nah doğru basa fikriyim barakan demeyi tuzatsa bala da. Eğer umum maşinası yok olsa ki. Demek törkül tabiat gibi oldu. Nafs alımları. Birincisi mi oldu? Küçülü tabiatlı kişiler, liderler. İkincisi, şahvani tabiatlı kişiler. Fakat özünü şahvatı yakarak yürü adıyanlar. Şeytani tabiat kişiler. Adamlar da orası ya fakat rahna salı adıyan adamlar. Törtüncüsü, tenteyi adamlar. Hakiki mumun kim? Bu şimdi kişi ki, yanındaki kişinin faydasını oyledi. Hakiki mumun yanındaki bradarının faydasını oyledi. Özünün faydası kap kesse. Birinci taifedeki adam, eğer İslam onu terbiye kılmasa bu adam trileyen ölük hesaplanadı. Bu musibet. İkinci taife adam, şahvatıge verilgen adam. Bu adam özünün halaketki salıştaki anık. Üçüncüsü, şeytani tabiat kişi, bu tamami mücrüm, yürgen türgeni musibet. Törtüncüsü, bu adamı bağırıyam yokuyam bakılalım. Ama bana şu törele tabiatlı kişini İslam, iman suğubuna suğarılsa, iman bularını rayaksa, hammesi törelesiyem hayriyet macmuası gelinir. Törelesiyem. İmam Azam rahmetullahi aleyh bir koşnusu vardı. Keçesini okulamasından aşırı açıp çıkardı hali koşnusu. Aşırılası ne miydi? Meni zayi kılıçtı, meni zayi kılıçtı, kendi iyi gitti zayi kılıçtı ya. Keçesi bilen aşırı açıp çıkardı. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh hakiki mumunudu.
qo'shnisini aziyatiga, azoriga sabr qilar edi. Aytdiki, kishidagi eng asosiy narsa iymon bo'lsa, uni chegaralab turadigan narsa iymon bo'ladigan bo'lsa, xayriyat majmuasiga aylanadi. Qo'shnini aziyatiga sabr qilyapti. Hozir bilasizlar, qo'shnilarning muomalalari qanaqa bo'layotgan, birodarlar. İmam Azam sabır kılar adı. Sabır kılar adı. Bir günü şu koşuna hafız yiğit bir cinayet kılıp mırşatladı koruyu şu kılar. Komak koyar. İmam Azam koşunusudan haber topu mırşat hanıge bor. Koşunusun hakkı bor. Şükret yap biz İmam Azam mı iman cevap duradı. Koşunusun hakkı bor İmam Azam'da. Bordu. Mirshab imomi azamdek odamni kelganligini ko'rib, hurmatidan chiqarib yubordi. Chiqarib olib ketyotib, qo'shni dedi hali yigitga qarab. Meni zoya qilishdi, qanday yigitni zoya qilishdi deysan, biz seni zoya qildikmi dedi. Demak, kishida axloq bo'lsa, iymon bo'lsa, xayriyat majmuasiga aylanadi. Agar kishi axloqli bo'lsa, mu'min bo'ladigan bo'lsa, ticaretde yan maza kılasın o adamla. Seferde yan maza kılasız. Konu hoş içini deyem. Sözsüz giyem kulak tutadı. Hayriyet macuması gelene. Din bu huluk. Din ata kılıçlik. Din keçirimlilik. Din huşmuamla. Din bağrekeylik. Eğer din adamla da hayata kirar diyen bosa, hala düzüleyen çıralıyıp olan. Birodarlar, mana ommaviy axborot vositalarida har tomonlardan mana tarqalayotgan xabarlarda eshitib qolamiz. Diniy ixtiloflar, diniy ekstremistlar, qotilliklar, qon. Birodarlar, dinga hech qanday aloqasi yo'q. Dinga hech qanday aloqasi yo'q. Din hozir biz aytgan axloq, ato, bag'rikeyni kechirimlilik. Shu ishni qilayotganlar musulmonlarni va dinni yomon ko'rsatishlik uchun musulmonlik kiyimini kiyib olib shu ishni qilyapti. Vaholanki bu narsani İslomga hech qanday aloqasi yo'q. 38 juma gapirdik. Nimani gapirdik? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hayotidagi rahmat degan mavzuda darsni. Eshitdinglar? Rasululloh jang maydonida rahim shafqat ko'rsatyapti. Rasulullohga aziyat berganligi rahim shafqat ko'rsatyapti. Kechiryapti ularni. Bizga atrofimizdan islomimizni qora qilib ko'rsatayotganlarda hamma gaplari bu tuhmatdan boshqa narsa emas. Odam o'zini farzandlariga o'zida bor narsani yaxshisini berishni xohlaydi. Uyqu beradi, joy qilib beradi, ammo ota-onani o'zining farzandlariga berishi mumkin bo'lgan eng afzal narsasi bu go'zal xulq. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ma nahala validun waladan min nahlin afzala min adamin hasani." Bu Imom Termiziydan hadis. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar, ota yoki ona o'zining bolasiga chiroyli odobdan ko'ra afzalroq narsani bera olmaydi. Chunki chiroyli odob, birodar, farzandingizni ikki dunyoda saodat keltiradi. Chiroyli odob, birodarlar, farzandingizni jannatdagi martabasini ko'tarishiga sabab bo'ladi. Chiroyli odob, birodar, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qiyomatda farzandingiz yaqin turishiga sabab bo'ladigan ish. Ammo siz qilib berayotgan dunyoda 3-4 so'm puli, dunyoda latalutasi qiyomat kunida hisob kitobda og'ir bo'lishiga sabab bo'ladi. Biz nimasini qilib berishlikka ko'proq tushar bilyapmiz? E'tibor beraylik. E'tibor beraylik. Tarbiyali, axloqli bolani, birodarlar, dunyoda puli bilan, dunyoda boyligi bilan o'lchab bo'lmaydi. Zamonamizdagi filosoflardan birining so'zi bor ekan. Diqqat qiling. Agar seni boling haqida odamlar yomon gapirishayotgan bo'lsa, demak sen haqingda yomon gapirishyapti. Agar odamlar seni boling haqida yomon gapirishayotgan bo'lsa, bilginki sen haqingda yomon gapirishyapti. Kimning bolasi bu? Seni boling. Shuning uchun otangga rahmat deyilyaptimi bolangizga? Yoki padaringa la'nat deyilyapti. Maqtolamiz sizga, so'kishamiz sizga. Ota o'zining bolasiga
chiroyli odobdan ko'ra afzalroq narsani bera olmaydi dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Qaranglar, darsimizning nihoyasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Sidratul Muntahoga ko'tarildi. 7-chi osmon ustiga ko'tarildi. Nima bilan? Mana shu go'zal xulqi bilan, go'zal adabi bilan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'rashdi. Ma hadzal adab? Ya Rasululloh, sizdagi bu adab naqadar go'zal adab deyshti. Payg'ambarimiz aytdilar, "Addabani Robbi fa ahsana ta'dibi." Robbim menga odob berdi va odobimni chiroyli qildi. Qur'ondagi qissalardan biriga murojaat qilamiz. Yusuf alayhissalom qissasi. Yusuf alayhissalom qissasi Qur'ondagi eng go'zal qissalardan, eng huzurbaxsh qissalardan. Bu qissa undan hammamizga xabarimiz bor. Avval Yusuf alayhissalomni quduqqa tashlashdi. Qamoqqa tashlashdi. 22 yil o'tdi. Quduqdan chiqdi. Qamoqdan chiqdi, tuhmatdan qutulib Misr mamlakatining vaziriga aylandi. Oradan yillar o'tdi, akalari bo'ynini egib Yusuf alayhissalomni o'ldirishlik niyatda bo'lgan akalari bo'ynini egib Yusuf alayhissalom oldida turishdi. Mana endi ta'na qilishga, malomat qilishlikka haqqi bormi? Aytinglar, qamoqqa tashlashdi, suvga tashlashdi, quduqqa. Qaysinisi xatarliroq edi? Qiyin tushunchali javob. Quduqqa. Chunki qamoqda havo bor, yer bor, ovqat bor, hayot bor. Ammo quduqqa tashlaganda uni o'limga ro'bar qildi. Kimlari? O'zini jigarlari, o'zini akalari. Yusuf alayhissalom ularni ustidan g'olib bo'ldi. Bo'ynini egib turishdi. Nima dedi shunda? Ey birodarlar, bu qanaqa xulq bu? Ve qarab turib, "Ha? Keldinglarmi?" Isiladami? Desa yetar edi. Qildimi shu ishni? Nima uchun qilmadi? Chunki Alloh taolo odob bergan payg'ambarlardan. Astag'fir billah. Wa qad ahsana bi iz akhrajani min as-sijn wa ja'a bikum min al-badr. Dar haqiqat u zot menga buyuk in'om qildi. Meni zindondan chiqardi. Endi qarang. Shayton men bilan og'a inalarim orasini buzib ig'vo qilganidan keyin mana sizlarni cho'l sahrodan Misrga eson omon keltirdi. E'tibor bering, quduqni eslatmadi. Quduqni gapirmadi. Akalarni yuziga solmadi. Gunohni eslatmadi. Yana yetmaganidek shaytonga to'ngap qo'ydi. Bular aliga jahl usta qilib qo'ymagan edi, to'satdan bo'lib qolmagan edi, rejalashtirishib, maslahatlashib turib olib tashlagan edi. Bu qanaqa axloq, birodarlar? Hozirgi aqllar mana shunday bir bag'ri kenglikda, kechirimlilikda, mana shunday xulqda qabul qila oladimi? Biz tezroq jazo olishlikka, tezroq o'rni kelsa javob berib olishlikka shay turadi qo'limiz. Nimadan bu? Dinimizdan, xulqimizdan uzoqlashib ketayotganligimiz alomat. Aka ukasini kechirmayapti hozir. Aka ukasini. U boshqalarga qo'ying. Shayton men bilan og'a inalarim orasini buzib ig'vo qilganidan keyin shunaqa ishlar bo'ldi deyapti. Akalarga to'ngamayapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka fathida Abu Sufyon ibn Harb bo'yniga egib keldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga 21 yillik dushmanlik qilgan. Rasulullohning urug'idan edi. Birinchi bo'lib payg'ambarimizga ko'mak ko'rsatish kerak edi. Uhudda payg'ambarimizning 70 ta sahobasini shahid qilgan edi. Mana bo'ynini egib turibdi. Rasululloh 21 yillik dushmanini eslatdimi dushmanchiligini? Eslatgani yo'q. Nima dedi? Ya Abu Sufyon, sen uchun Allohdan o'zga iloh yo'qligiga guvohlik berish vaqti kelmadimi dedi. Abu Sufyon nima dedi? Vallohi ey Muhammad, naqadar rahimlisan, naqadar karamlisan, naqadar qarindoshparvarsan, naqadar hikmatlisan. Ana axloq, birodarlar. Axloqli kishi uni o'ldirish uchun quduqqa tashlagan kishini ham avf qila oladi. Axloqli kishi 21 yillik dushmanlik qilgan kishini avf qilishlikka imkon topdi o'zida. Alloh subhanahu va taolo eshitgan ma'ruzalarga amal qilib, hayotimizda tatbiq qilib, farzandlarimizni tarbiya qilishlikka hammamizga tavfiq bergan bo'lsin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله
Assalamu alaikum, hurmatli tomoshabinlar. Videolarimiz sizga chiqib turishini istasangiz, videoga like bosing. Albatta kanalimizga obuna bo'lishni ham unutmang. Videolarimizni boshqalarga ulashing. Albatta ulashish uchun ham amal qilganlik savobini oladi inshaalloh.